Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Moskva Toshkent mana taksi xizmati akukun. Kimdaki Moskvadan Toshkentga viloyatlarga ketmoqchi bo'lsa, ekranda nomerlarimiz qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar akukun. Moskva shahridanmiz akukun. Ketmoqchi bo'lgan akukalarimiz mana. Cobalt, Largus avtomashinalarimiz akukun. Kimde kim ketmoqchi bo'lsa, ekranda nomerlarimizga bemalol murojaat qila olasiz. Cobalt, Largus mashinalarimiz bor aka. Ummat sovg'alar do'konining jamoasi sizlarning, ya'ni musofirlarning xizmatida shay inshaalloh. Sizlarning nomingizdan shunaqangi islomiy sovg'alarimizni yetkazib berish va sizlarning nomingizdan chiroyli tarzda tabriklab kelish xizmatlarini taklif etadi. Sizning nomingizdan chiroyli qilib sovg'alar bilan boramiz, ota-onangiz va yaqin insonlaringizni she'rlar bilan, qo'shiqlar bilan xursand qilib kelamiz. Biz bilan bog'lanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling, Telegram va WhatsApp bilan aloqaga chiqing. Biz inshaalloh sizlarning xizmatingizdamiz. Musofirlar shoshiling. Xo'p, jigarlar, Andijon mashina bozori kelganmiz akalar. Sparklar qatori turibdi akalar. Tas-tas egasi ruxsat berganini olamiz. Bermagan yana qolaveradi akalar. Shuning uchun bitta like, class, plus kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. 300 mingta bo'lishimizga oz qolyapti akalar. Mana. Birinchisi 2010 necha yil ekan? Biri 2011-yil ishlab chiqarilgan, rangi oppoq, bankda puli bor, koreyski motorlar bilan, gidravlika, antipress, mana sizlarga akkumulyatorlarning holati. Bo'laveradi akalar. Aka, kraskasi qanaqa buni? Kraskasi 3000. Yurganichi? 358. 358 000 yurgan ortiqda. Aka, motor xadavoylari yaxshimi? Motor xadavoylari muammo emas, do'stlar. Non-on polik, luks salon, ichki salon, torpeda, holat, chexol. Bo'ldi aka, patologlarini ko'ryapsizlar akalar, bexijolat. Hamda avtomashina mana sizlarga orqa tomonlari ukam deganlarga, mana orqalariga ham plexlar tortilgan. Ko'raverasizlar. Ana salonlarimiz. Orqalarga mana bunaqangi dubl spoilerlar. Bitta yirik planni ko'rsatay akalar sizlarga mana. Orqa tomonlarga zadniy vid kamera, mashinaning turishi. Narxi qancha? 4000 kamini qilib beramiz. Plus 22 million bankda puli bor do'stlar. Necha oyga aka 22 million? 15 oyga. Telefon nomerini ayting. 99-220-24. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aha. 87000 yurgan. Yil yangisidan akalar, 2019 87000 yurgan, rangi oppoq, Spark. Mana sizlarga nikel abisovkalar bilan akalar ko'raveramiz. Mana balonlarimiz 14 razmer, sakadiska hamda avtomashina mana sizlarga ichki salonlari, linono, polik. Pozitsiya 3 mo akam? 3-chi payisa ana bunaqangi deflektorlar bilan o'rtoqlar, rullarimiz sizlarga ko'ryapsizlar, holatlari. Va do'stlar mana magnitofon, rullar holati. Aka, ideal, xudo xolasa, mashina yili yangi ekan. Umuman kamchiligi yo'q. Sizinglar isiydi. Balagara sizinglar oldi isiydi faqat. Xullas agar ko'tingizdan qizirib kelaveradi, qishda vashi mazza qilaverasiz. Mana, akalar, oldilarini ham ko'rsatib qo'yay sizlarga. Gazlari bor, gaz qo'yib qo'yganmiz akalar. Qayerdagi mashina aka? Zavrali mashinasi. Mana akalar, orqalari Plex. Plex, Plex, Mlex patologlarimiz va temir metani bor. Stoplarini ko'ryapsizlar. Choklarimiz ko'rinishi, holati bu tomondan ichki salon patologlari. Nech pul deyapsiz aka? 8400 kami bor. Variantga gaplashamizmi? Barterichi. Barter ham yo'q, faqat naqdga 8400 kami bor. Bir arzonroq bersangiz kerak aka. Kecha tushib beramiz o'zga. 77 lar atrofida bitadimi? Bilmaydim. Nomerda. Nomerda aka. 91 lik. Aha. 494 4717. Bozor qilaman aka. 850. Bo'l, 8000 ga berilmadi. Bozoringiz bersin aka. Qancha kraskasi? 40% kraskasi bor, 2011 37000 yurgani javobiga. Tekshirish bo'laveradi. Tekshirtirib akalar chiroyli qilib olganmiz deyapti. Gazlari bor ekan deyapti. Rangi oppoq. Nima aka, gaz bor dedi? Ha, bilmasmisizlar sizlar? Mana men bilan gazi bor deganiga bilan debman-da men.
Podesi 2, içki salon, holat, patologlar. Gazi yok, benzinde yürgen. Bir tek orsa atıp koyayım, okeyler. 37.035 kilometre kadar. 35.350 doğru. Bana, sizlerge holat, içki salon, butamon, patologlar. Cevap yiyem de yaptı, bir hecalat. Hake, yürüştürüşlerge cevap mı? Adavoy, padavoylar ham yok ekan, bir xijolat deyapti. Yangi qanday yursa, bu ham xuddi shunaqa yuradi akalar. Narxini qancha deyapsiz uni kelishtirib? 5600 deyapmiz. 5600 kami bor. Motorlar yuvilmagan, mana shu zavodchi ko'y nimasidan. Variantga berasiz. Yo'q, naqd. Barterichi. Barter qilaveramiz. Faqat naqdga gaplashamiz o'rtoqlar, barterini kelishaveramiz deb o'moqchilarga. Bir yangilgacha chiroyli qilib bermaysiz, nimaga bir yangilgacha normal bir 2000 puli borga yo yo. Yo, bizga shuna pul zarur. Bozor qildimi? Yo'q, endi chiqdik. Nomerda. 99li 645 1177. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Buni buni hammi? Bo'ldi. Xullas do'stlar, chokkosidan ko'rsatyapman. Mana sizlarga vertolyotlari podarki. 70.000 so'm turadi siz uchun. Mana do'stlar, Vossen Saka diskalari bilan Chokko Svetto akalar, ko'rishini qaranglar. Aka, yili yurgani kraskasi. Kraskasi top toza. Yili 19, yurganichi 48.000 yurgan do'stlar, mana sizlarga Vossen Saka diskalari All Season Kumho balonlari bilan pultlari ham zapasnoylargacha bor. Gazlari bor, pakaleniya gaz, linonim polok, luks salon, barlar. Mana do'stlar sizlarga. Mana akalar kalitlarini qaranglar, Cobalt singar. Mashinaga nima ish qildi? Shunaqa aka, Cobalt singar. Pozitsiyasi qanaqa aka bu? 2000. Ikkinchi pozitsiya, plexlar tortilgan akalar, orqalariga chiroyli qilib. Mana berkalar. Oldi orqalarini ko'rsatib qo'y akalar. Opaslarga ham mana buni qarang, nima dedi? Nimalarni qilib qo'ygan aka? Vakuumli salafani tortib qo'ygan. Shtobi haliga chizilmasligi uchun. Orqalar aka. Ko'ringlar holatini, ko'rinishi va bu tomondan akalar mana plexlar. Ko'rib bahosini berasizlar akalar. Yaxshi. Xullas mashina ideal. Aka, ideal mashina aka. Kamchiligi yo'q. Dokumentiga javob. Mana do'stlar, ABS tormoz, pakaleniya gazlari bilan dokumentlarga javob sirrazi bitadi. Narxini qancha deyapsiz buni aka? 8700 dollar kami bor. Variantchi. Barterchi. Bozor qildim aka? Bozor qildim aka? 83 ga beraman. Nomeringizni aytib qo'ying. 88 lik 990 82 82. Aka, bozorlar bersin. Mana do'stlar, idealidan Saka diskalar bilan minaman deganlarga telefon qilib olib ketaverasizlar. Buni yili nechchi edi, brat? Bu ham 19. 72000 yurgan toza. Mo tomondami? Mash tomonda orqa eshigida bor. Qayerdagi aka mashina? Asakani mashinasi do'stlar, ko'ringlar holatini. Mana sizlarga ABS tormoz, motorlari, gidravlika, antipress, akkumulyator holatlarining ko'rinishi. Hamda avtomashina do'stlar, bu tomondan mana sizlarga Green Max HP10 va do'stlar, ichki salon, linonim, polik, sijenya, torpeda, bu holat, patolog ko'rinishlari. Va avtomashina do'stlar, stokerlarini ham ko'ringlar. 2019. Dokumentlariga javob aka. Mana yarim soatda 1 2 3 deguncha o'rtoqlar, oldi sotdiqqa beramiz. ABS tormoz, gazi yo'q, benzin mashina. Ko'ringlar. Texnik holati ham yili yangi o'rtoqlar, shuning uchun ideal desak bo'laveradi. Mana orqalarini ham tomosha qilinglar. Oka jonlarim. Narx qancha aka buni? 7800 kami bor. Variant barter. Yo'q, naqd pulga sotamiz ijojisi. Pul zarur. Faqat naqdga kelar, jin deb pul zarur. Bo'laveradi aka, necha pul qildi bozor? 72 qilyapti. 72. Nomerni ayting. 94li 239 0052. Bozoringiz bersin aka. Xohlang aka, mana buni olinglar. Xohlanglar buni olinglar aka. Navorotchinligi qiziqaman ukam. Mahalladagilarga sezdirmoqchi demaganlar mana. Bunga yoki unga qilib telefon qilaverasiz. Sog' bo'linglar. Kraskasi qanaqa aka? 2014 kraskasi, krilla kapotning ichiga o'tmagan, rangi oppoq do'stlar. Oldi nikel oblisovka, mana sizlarga. Yurugi qancha edi aka?
380 000 yurgan motorini yangi qilib qo'yganmiz demoqda. Pozitsiyasini so'raganlarga okalar, ikkinchi pozitsiya. Salonlar luks, linonun polik, bar, torpeda, butomon, patolog va do'stlar stokalarimiz ko'rinishi. Plekslar tortilgan, hamda avtomashina butomondan chiqib shu joylari, ichki salon patologlari. Va vatandoshlar, ko'ringlar. Mana sizlarga KM1-2 kolonkasi, temir metan gaz balon holati. Bexijolat o'g'am deyapti, aloqaga chiqishadi, dokumentlarini mashinaga qilib beraman demoqda. Voy. Aka yurishtirishiga javob, ha? Motor yangi qilingan, hadoylar yaxshi. Narxini qancha deyapsiz? 6800 jinni kam bor. Variantchi. Bankga gaplashaveramiz. Oltin atrofida bitta mashina bitmaydimi? Bitmaydi. Telefon nomerini ayting. 91 492 59 91 kodi bilan akalar. Sog' bo'ling. Xo'p aka, sog' bo'ling. 221 000 yurgan 2010 kraskasi top toza. Zalenta svet 4 dollar. Birinchi chiqqan, birinchi vipskalardan. Kango qani, Kango deb chiqardi reklama qilib aka. Xuddi shunday sparklardan ko'rasiz holatini. Kraskasiga javob aka, tekshirtirib olaveraman. 2010 o'rtoqlar kraskasini tekshirtirib olaveradi. Gidravlika, antipress, koreyski motor, akkumulyatorlarning ko'rinishi, holati. Bexijolat telefon qilaverasizlar, ana sizlarga balonlarimiz, kalpaklarning ko'rinishi hamda ichki salon. Linonim qilamiz, poligi bor, eshiklarimiz chiqib tushish joylari, torpedakar hamda butomon patologlar bo'laveradi. Mana aka motor, xadavoy, korobka. Qayerniki mashina? Asakani mashinasi ham yo'q, ukam joy-joyida demoqda. Va vatandoshlar, mana sizlarga ko'rinishi. Bo'laveradi. Hop, bahang dokumentlari mashina akalar. Orqa tomonlari mana sizlar, orqani tortib qo'ying, hamma aka. Ratchka tortib qo'ying. Ana do'stlar, bir juft kolonkalar bilan qozonlarning ko'rinishi hamda choklari bo'laveradi. Yangi balonlar. O'zi haydab yurgan mashinami amak bu? Narxini necha pul deyapsizlar? Narxini 58 deyapsiz. 5800 kam bor. Variant kelib berasizlar? Yo'q. Barterichi. Barter? Ha. Nima narsa? Devo mashinalarga. Kimdir Matizim bor deyapti, spark qilmoqchiman deyapti. Kimdir Tikoyim bor, spark qilmoqchiman deyapti. Mashinani sizga gaplashamiz, ko'rib kelishib bo'laveradi. Naqdga endi necha pul qildi bozor? Na qal bozor qilgan yo'q, endi rada kirdik. Bir mo'ljal, bir nechidagi bir premyerni ayta olasizmi? Manaqa bo'lib qolsa, bo'lib qolar edi dedim. Naqqa bo'lsa shu 56 ga bo'lsa beramiz. Nomerni ayting. 99lik 313 0354. Akalar, telefon qilib olib ketamiz. Tozasidan, pozitsiyasi ikkisidan akalar. 2010 dan aloqaga chiqdim. Do'stlar, yana bitta oppoqdan ko'rsatyapman. 2014 Spark so'raganlarga, mana orqaga plexlar tortib qo'ygan. Yurgani qancha? 278 000. Kraskasichi? Jendran sotib oldi mana sana biz bilan. Aka, charchamayapsizmi? Alaykum. Ashetamiz aka. Ha, o'raman aka. Mana do'stlar, linonum polik eshiklarimiz 3-chi payis o'rtoqlar, bakovoy upravleniye bu yerda bo'ladi, bilasizlar. Ichki salon holatlari, patologlarimiz. Aka, dokument qanaqa? Bitoradi. Texnik holatida ayb yo'q. Men qo'shni. Yurish turishiga. Siz qo'shningiz mashinasiz javob berasiz? Bo'laveradi. Va do'stlar, mana sizlarga Optima 406 balon eshiklarni shunga qilib qo'yganmiz. Motorlarimiz Toshkent, gaz, ABS tormoz, gidravlika, antipress holati. Pulini ham o'sha ukam chiroyli qilib beraman demoqda. Gap yo'q. Va vatandoshlar, mana ko'rishlar mumkin holatlarini bu tomondan, mana ko'rinishlari, chiqib tushish joylari, ichki salon, chap tomon bu holat, patolog. Narxi. Qayishli bo'ladi, to'kam. Men so'rash olmaysiz ekan. Mashhur odammidimki, siz yaqinlasha olmaysiz. Nechmasak bo'ladi? Ha, obunachilarga bir narsa deb qo'ying endi. Yo'q, gap yo'q, Abdulrahmon. Siz rostda ko'rib mana orkeldingiz-da mana bularga mashina kelgan. Olaveradi. Qarayman. Toy bola nima gap? Nechinchi sinf?
Bu ya mı oluyuz? Oho, otoboylar çıkmışlar da. Valla ya. Hazır ha mı hakemle yaplaşı böyle? Hake narı kança bunu? 6800 kama var ya. Variant ki bir asın variant ki. Yok, narı kaza atamız. Barteri ki. Fakat ne? Pazar kıldı mı? Kılıçtı. Neç bilgi birim adız? 6300. Numeri zaten. 97 lir. Aha. 984, 94, 94. Böyle oraya da ki, hop ketamiz aka 2014 3-chi paysasdan so'raganlarga mana. Aylanib ham ko'ringlar, o'rgilib ham ko'ringlar aka. Kelaverasizlar 3-chi pozitsiya. 9. Do'stlar, yana bitta 19 dan ko'rsatyapman sizlarga. Ko'ringlar holatini akalar. 2019 kraska yurgani aka pozitsiya. Pozitsiya 2. Yurgani 164 ming. Oldi kapotda kraskasi bor, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan usida xolosi. Filtrlari ham tutdi. Qayerdagi mashina aka? Xonobod. Xonobod. Kojinni chexollarni ham ko'ryapsizlar o'rtoqlar. Holatini. Ikkinchi paysi yizmasa kerak, sidinasi? Koreyskiy sidina qo'yilgan. O'g'li, istadiganidan-a? Bo'lakchi o'rtoqlar koreyskiy sidina qo'ygan. Spetsialni mana qishga tayyorgarlik uje boshlanib ketdi o'rtoqlar. Kelaverasizlar. Mana holatlari mashina shunga bo'lgan. Oldi tomondanga jonim deganlarga mana oldi tomondan to'g'ri. Spark, spark, spark. Like'ni bos, brats. Like. Va do'stlar mana ABS tormoz, gidravlika, antipress motorlari holatlari. Bo'laveradi aka, narxini necha pul deyapsiz buni? Narx 8000. Variantga berasiz. To'g'rimi? Yo'q, narx pulga. Bir yangi yilgacha qo'yib bermaysizmi bular 2000 3000 ni aka? Uzvorishga bir sovg'a qilib, podarichni. Naqdmi faqat? Naqda sotaylik. Bozor necha pul qildi aka? Bozor har xil. Har xil. 73, 74. Bermayapsiz. Bankka berasizmi? Yo'q. Barter bormi? Barter bor. Devo'ga? Sparkka barter bor. Faqat Sparkkami? Nexi 2 ga ham bor. Nexi 2 ga ham agar barteri bor. Bo'laveradi aka. Telefon nomeringiz nechi? 91 li. 477. 477. 32 34. 32 34. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Qanaqa? 3-4 detalda. Qaysi detalda? Eshikda krilla kapotda bor. 2013 GCV svetli o'rtoqlar. Mana sizlarga Spark so'ragan bratlarimizga mana. Oq, stalnoy, qora yopishavermasdan mana shunaqa mana rangli ochiq sveti ham minib o'rganinglar agar. Bo'ldi endi. Mindik mingandar olsa. Yurgani qancha edi aka? 339 ming. 339 ming. Ochib qo'yancha bir ko'raylik. Qayerdagi mashina? Andijon shahar. Andijon shahar. Nechta ligas? Ha? 65 talik. 65 talik gaz. 65 talik gaz, zapas balon, damkrat, kuluch. Choklarimiz do'stlar, bu tomondan holat ko'rinishi. Bo'laveradi. Dokumenti mashina aka? Mashina. Pozitsiya 2. İkinci pozitsiya, linonun poluk, salonlar luks, sidenya mana aka, holati ko'rinishi, ichki holat patologlari bu tomondan ko'rinishi. Pulini ham kam chiroyli qilib beraman demoqda. Kelaverasizlar, olib ketaverasizlar mana balonlarimiz va vadandoshlar mana. Ko'rlar. Aka, motor xadavoy, korobka. Zo'rmi? Oldilari qanaqa aka, buning sitrlari yaxshimi? Javobi? Yog'dan yog'gacha rasvoti yo'q. Narxini qancha deyapsiz? Elli beş bersaç. Bozor neç pul kıldı? Bozor 56. 56 kıldı. 5700 gibi bir oramız. Bir işte tarafı bulman bitmeydi. Yok. Numarı zaytıp koyun. Numar 93'li. 93'li. 427. 427. 18-18. 2-18. Telefon kırıylar. Maslahat kılamız. Variant çi? Variant yok. Nakka. Almaçta seçi. Barter. Martir. Matis. Patis. Fakat nakka. Bo'ldi aka, telefon qilamiz, olib ketamiz. Yengil, yengil. Bankda puli bor. Bor. Tayyor bankda puli bor-a, faqat vodiyga o'tami? Tamchiq dovonidan u yoqqa qach. U yoqqa. Qashqadaryo, Toshkent, Pashkan, Ohangaronlarga bank o'tami, o'tmaydimi? Prostoy davernis qilib bersa 12 viloyat minib ketaveradi. To'lagandan keyin keladi, muammosini to'radi. Ana bo'lmasan, uyda o'tirgan holatda oyoqni osmonda qilib. Yili nechchi edi aka buni? Kraskasichi. 30% kraskasi bor, 2012-14 razmer balon, sakka diskalar bilan aka. Mana sizlarga ko'm ko'kidan, ko'mni sinis bilan aka, izolenta svet, siyoh rangli ham, xuddi shunaqasidan. Bank spiskasini obязательно ko'rsataman.
Bo'ldi, akam, gap yo'q. Banki bor, xolasiyar, naqdi bor. Ha? Reklama YouTube'ga chiqadi, akam. Mana do'stlar, birinchi pozitsiya Linonim Polik Sidiniya bar Linonim qilish kerak. Yurganini o'z ko'zim bilan sizlarga ko'rsataman. Desam kaliti yo'q ekan akalar. Mana orqa tomonlarini ham ko'rinishi, patologlarimning holati, Sidiniya chixol. Bu tomondan ham ko'rinishi bexijolat akar. Aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Nomini ko'rsatmasang bo'lamizmi? Yo'q aka, nomrini ko'rsatamanda. Bekitib qo'yish kerak aka, unga vaqt yo'q to'g'risi. Mana do'stlar, ko'ringlar. Aka motor, xadavoy, korobka. Rasxoti yo'q. Ye, benzin ekan-a? Umuman gaz ko'rmagan. Ha, propan qo'yilganmi? Metan qo'yilmagan ekan o'rtoqlar, shuning uchun surgan. Oldin propan yurgan, keyin benzin qilgan. Xullas, mana sizlarga mashinani ko'rinishi holati. Hozir old tomon motorlarini ham, usilitorlarini ham bir qator ko'rsatib qo'yaman. Qani, akalar. Yo'q, o, akalariki. Ana do'stlar, koreyski motor holatlar. O, daraxt tagida turibdi. Klientga qarab qo'yinglar, klientlarga. Dadajonov Orifjon Ma'ribjon o'g'li. Qisqasi mana do'stlar, 2019 dan uje to'lashgan menimcha buni. Sentyabrda, hozir oktyabrmiz. 20-oktyabrdan 2 million 731 mingdan ketyapti uje 2 620 676 496 ming uje pastga qarab-qarab-qarab tushib-tushib turib akalar. 20/05/24, 20-may kuni 1 million 444 ming bilan. Xullas, hozir akalar bankda puli qolyapti, so'rab qo'yaman bir qator. Aka, hozir necha oy bankda pul qolyapti? 21 oy. Necha pul qolyapti? 31 million hozir yopsanglar. Tan narxi hozir yopsa shuni beradi. Shuni necha pul deyapsiz, aka? 3200 kami bor. Kelishtirib chiroyli qilib beramiz. 3200 oldindan berdilar. Kami bor. Chetib beraman. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 97lik 170 10 70. Akalar, so'rayveraslar, banki bor, bemo. 12 viloyat ko'kan beraveraman deyapti. Prostoy davernasi bilan yuraveraslar. Radnoylar, Andijon mashina bozor kelganmiz, Spark qator turibmiz aka. Sizlarga birinchisini mana, bitta like klassni bosib qo'yib jigarlarim. Yaxshilab joylashinglar, Spark narxlarini ko'rsatyapman. 2012 ning oxiri ukam deyapti. Motorlarimiz Toshkent, stalnoy svetda, tonirovkalarda qilib qo'ygan akalar. Ko'ryapsizlar mana. Mashinalar sotilib qaytyapti o'sha aka. Hop, yurgani qancha aka buni? Kraskasichi. Kraskasi yengil bor. Pozitsiyasi 2, halol 300 ming yurgan, kraskasi yengil bor, Linonim Polik, Sidiniya chixollarimiz bar, torpeda do'stlar va ichki salonlari, patologlarimizning holati. Hamda avtomashina ham bu tomondan ana sizlarga stoykalarning ko'rinishlari. Eshiklarimiz o'rtoqlar, mana ko'rasizlar, behijolat ukam demoqda. Diskalarini ukam yangi oldik kecha demoqda. Mana do'stlar, Plex va bu tomondan choklari. Ko'rinishlari. Ana do'stlar, gazlari bor. 14 razmer diska balon hamda motorlarimiz aytib o'tgandek katta motor Toshkent motordan. Holatlar. Konditsionerlar ishlaydi. Yurishtirishlarga javob aka. Yurishtirishlarga javob aka, behijolat. Ana mana, orqa tomonlarini ham ko'rinishlari. Narxini qancha deyapsiz? Bo'lishi 5700. Uni pasi telefon qilmay qo'rsin. Qimay qo'rsin o'rtoqlar avora bo'lib, mana temir metal, ichki salon, patolog, chok. Variantga berasizmi aka? Barterichi. Bank berishimiz. Bank qilib berishimiz mumkin akalar. Variantga yo'q. Telefon nomeringiz 91 lik. 483 83 84. Bozoringiz bo'lsin aka. Sog' bo'ling. Do'stlar, telefon qilasizlar, sotilishi 5700 ukam deyapti. Yil yangisidan davom etamiz jigarlar. 2019. Mana shunaqa odamlar ham bor akalar. Boy aka, reklama qilib qo'yaymi? Hoj aka, assalomu alaykum. Reklama qilib qo'ying. Necha pul bu? Yilichi 2013da 6 mingga beramiz deyapti. Ko'rdinglarmi akalar, Sparklar. Yurgani qancha? Ana bo'lmasa o'rtoqlar, yili yangi 22. Salondan uyga, uydan bozorga kelar. 0 probegda Choco Svetda kelar 22-yil ishlab chiqarilgan Spark so'ragan radnoylarga. Ana.
Hakikaten ben satıyor musunuz bunu? Biznes mi? Biznes, biznes değil mi? Hani dostlar? Hulla salonga topşırıp o çırt kütüb yürgenden bozorga kesilere kadar nolufka sınav getirsin. Pat salafan. Ürgen bir tek orsatı koyuyor bakayım. 614 kilometre. Ne mesela? Korsatın çözün yürgenini? Kaysını? Menü? Ya maşik ya ne ki? Bana 614 kilometre. Doğru mu? Hullas dostlar 614 kilometre peçet maşine. İdeal halata turuptu. Şimdi linonumlarını, çikollarını özle kıldırı olasın. Gaz koyma gelse var buna. Benzin ortaları hullas. Servisin ikinişkenlerine çatırıptı. Daha önce numaram yapıyken. Bana kadar motorlarını en kuramıza kadar. Masla, maslin ya. ABS torumuzları bile bana. Narı kança bunu? 9500. Kami bor. Variantçi. Ne iş bir pulu borge ki? 5-6000 pulu borge. 5-6000 pulu borge 22'ni variantge veremez diye yaptım. Müddatı? 6 ay, 5 ay. 5 ay geçe. Aki bir konkretni manca pulu borge de şunge veremem diye alıyorsun bir variantını. Mesela kız 5000 verse öpşü sunması ne iş bir pulu? 10 yarım pulu. 5 ay ge? 5 ay. Ayge premieri ne iş bulan gila? Ayge bir 3-400'den verirse ahır bitti verip ağır. Ancan namengen farvanı? Fakat Ancan Dozge. Rayonunun kızığı yok. Fakat Ancan Dozge, rayonunun kızığı yok ortağı. Haklın şahar bulsun. Bir şöyge bilemem deyip, şu 300 stories dolardan bölür deyip. Eğer imkan bulup, kip koyan honası gibi olsun, Bratola bitti kılıp yok forsiyen bulur adı deyip. Mesela bir şöyge yaptırıp, 3 adı yok forsiyelerin bulur adı ortağı. 5 adı yaptırıp, 5 adı yok forsiyelerin bulur adı. Telefon numarı ise ki? 91. 619-99-55. Mazariz versin ege. Hakikaten sağ olun. Dostlar, hullas şu spraf yüke canımdı yaptı. Salondan bir kol minilgen. 2015 Stalno Svet'te. Başta Zavatskoy balon diskeler ortalar. Şuna kaç kadar özler hullaslar. Sizlerge Spark soru gönderi. İkiye pozisi. İkinci pozisi ortalar. Hala halat görmüşü. Kraske kanaka? Kraske bitti. Orta işi çizilgenine sepilgen. Kayırdı ki maşin hake? Şahırhan dostlar. Hala sizlerge. İçki salon patologlar. Kim de yaptı maşet çizilgen. Çünkü sef koyduğumuz atak içiki ötmeyen ne muhtar. Maşına aldı orka peçet. Pozitse 2. Linonun polu. Sidinler bana. Yürgenini korsatayım mı sizlerge? 2-6 yok iken. Yürgeni kaçı? Tek korsatıp koyuyor ki. Abunatçılarge. Ana dostlar. 220.581 kilometre. Benzini yan borakken içi de gaz yan borunatırgen ortalar. Görüyorsunlar. Motorlarga javobi ochilmagan. Ustelarga teshirtirib olaverasiz o'rtoq. Yurgan o'ziniki motorlar ochilmagan. Toshkent motor, ABS tormoz, gidravlikalari bor. Mana oldi orqa pechat egasidan ukam deya. Xo'p, narx qancha? Narx qanchaga? Narxi 7000 dan shu beramiz. 7000 jinde kami bor. Variantgachi? Nakkoy bo'lsa yaxshida bizga. Barterich aka. Matiz bo'lsa, plus minusini kelishib gaplashamiz. Buradagi bir naqdga qancha qildi bozor buni? Endi keldim bozorga, hozir chiqdim 10 ming dollar. Nomeringizni aytib qo'ying. 90-200-07-34. Bank qilib berasizmi? Endi ozmoz yetmasa. Bo'ldi, maslahat qilamiz do'stlar, telefon qilasizlar 15 7000 kami bor. Nikola Ablisovka bilan o'rtoqlar 2011 30% kraskasi bor. Ikkinchi pozitsiya. Ikkini 3 qilingani shohlar qo'yilgan o'rtoqlar. Ko'ringlar, 6 er balonlari bilan. Aka shpakolovkalari bormi? Yo'q. Shpakolovkalari yo'q. 6 er balon do'stlar, hamda avtomashina ana sizlarga salonlarimiz, akalar. Linonim, Sidinya, pozitsiya 2, stoklarini ko'ringlar. Ichki salon, orqa tomon patologlarimiz holati. Behijolat ukam deyapti, telefon qilaverasizlar va bu tomondan ham stoklar. Mana bunaqangi do'stlar, oraga plekslar tortirilgan. İçki salonlarını ko'ryapsizlar, holat patologlarini va orqa tomonga ham o'rtoqlar mana bunaqangi plekslar. Tinchmisizlar akam? Temir metan gaz balon va qozonlari, akalar. Yurug'i qancha edi buni? Probeg qancha edi? 320 ming. Qayerdagi mashina aka? Namangan. Gullar shahridan. Namangandanmi? Dokument bitib o'ram? Dokumentlarimiz bitib o'radi o'rtoqlar.
Namanganda mashinasi, muammo emas, koreyski motor o'rtog'i. Gazlari bor mana, gidravlikasi holati. Motorlarga javob aka. Narx qancha? 53 ming beramiz. 5300 kami bor. Variant? Yo'q, naq mana. Barterchagi? Barterga gaplashib. Bankga berasizmi? Beraman. Bozor qancha qildi buni? Bozor aka qilyapti, 5 ga chiqdi. 5 ga 5 pasta bitmaydi mi? Yo'q, aka 5 ga pasta. Nomeringiz ayting. 93-li 436-05-50. 436-05-50. Sog' bo'ling, brat. Nazoringiz bersin. Aloqaga chiqamiz, akalar. Beixtiyor telefon qilaverasizlar. Krilida kapotda kraskasi bor. Qop-qora 2013 Spark, do'stlar. Ko'ramiz holatini. Xo'p, akalar. Yurgani qancha buni, aka? 370 ming yurgan. Signalizatsiyalar o'rnatilgan o'rtoqlar hamda avtomashina mana. Toshkent motor, gidravlika, antifriz, podravnik, gazlari bor. Pulini ham kelishtirib, ukam beraman demoqda. Dokumentlarga javob aka. Motor hadavoylari-chi? Hadavoylari hamma yo'g'i zo'r. Mana birinchi pozitsiya do'stlar, linonim, polik, chexollar kojinni, pioner magnitofon, ichki tomon, patolog holatlari. Bo'laveradi do'stlar. Bleklar tortilgan orqa tomonga, tonirovkalar, stoplar ko'ryapsizlar. Zadniy vid kamera. Do'stlar, temir metan, bir juft kolonka. Charchamayapsizlarmi akalar? Nima gaplar? Mahmudjon. Mahmud Production desanglar YouTube'dan chiqadi ekan. O, gapiring. Bormi bir musofir yurgan brandlar, qandosh urug' o'rtalar bormi? Salom yollab qo'yish imkoniyati egasizlar. Moskvada o'g'lim yuradi. Ana bo'lmasa, aha. Nega deshlaydi? Ha? Burger. Yaxshi yilami, oyligi qancha? 1000 jo'natadimi? Ha. Mualladi, siz o'tirishingizdan belgili, aka, har oyga 1000 dan bo'lsa, axlaqli o'tiribman-dek. Yashang. Narx qancha ekan? 6.5 kam bor. Variantchi? Yo, variant yo. 6500 kam bor. Barter nima deb qo'yadi? Faqat Nexus 2. Nexus 2si bo'lsa o'rtoqlar, barterini gaplashamiz. Telefon nomeringiz? 91 609 35 37. Oltini pastga berasizmi? Yo'q. Emas. Bozor qancha qildi? 58. 58 qildi. Sog' bo'ling, aka. Aloqaga chiqamiz o'rtoqlar, eshitdinglar, nech pul qilganini, nech pulga bermaganini. Vaziyatga qarab, holatga qarab, yoqqan bo'lsa telefon qilasizlar. Mana sizlarga. 2014. Kraska qanaqa? Krilada kapotda bor, yengil, akalar. Ichiga o'tmagan, tonirovkalarni qilib qo'ygan mana. Yurganichi? 380 ming o'zini halola zadniy vid kameralargacha bor o'rtoqlar. Bo'laveradi. Dokumentlar bitaveradi, akam. Mana do'stlar, gazlari metan, zapas balon, kolonkalari, video registratorlari bor o'rtoqlar. Behijolat ukam demoqda, telefon qilaverasizlar. Hamda avtomashinaning bu tomonidan sizlarga ko'rinishi, chiqib tushish joylari, ichki salon, patologlarning holati. Bemalol. Va hurmatli vatandoshlar, ko'rishlari mumkin holatlari. Buni ham kelishtirib chiroyli qilib beraman ukam demoqda. 2014. Narx qancha aka buni? 6700 dollar kami bor. Variantchi variant. 3-chi yil bu. 14 aka. 14. Nomeringizni aytib qo'ying aka. Bozor narx qildim aka buni. Necha pulga bermadingiz? 6.5 yemadi, hech o'shlarimiz 60 edi. Ha, baga. 91-li. 492. Aha. 492-lik 949. Sog' bo'ling aka, bozoringiz bersin. 2014-da 6.5 ga berishmabdi.